assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar efirda etv intervyu ko'rsatuvi prive bugun studiyamizga beruniy tumani adliya bo'limi boshlig'i saltanat raimbekovani taklif qilganmiz saltanat opa sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz xush ko'rdik assalomu alaykum biz bilamizki adliya bo'limlarining asosiy vazifalaridan biri bu qabul qilingan qarorlar qonunlar va boshqa normativ huquqiy hujjatlarning mazmun mohiyatini va ahamiyatini tumanlar ijrochilariga yetkazish huquqiy targ'ibotni amalga oshirishdir shu munosabat bilan bugun biz soha mutaxassislari bilan qonunchilikdagi yangiliklar bo'yicha suhbat qilamiz saltanat opa davlatimiz tomonidan deyarli har kuni qonunchilikda yangi o'zgarishlar bo'lmoqda ko'plab yurtdoshlarimiz ayniqsa tadbirkorlik subyektlari uchun muhim bo'lgan yangiliklar ham kuzatilmoqda shu bois fuqarolarning va tadbirkorlik subyektlarining huquqlari kafolatlari yanada kuchaytirish bo'yicha so'nggi qarorlar va imtiyozlar haqida aytib o'tsangiz xabaringiz bor <laughs> joriy yilning uchinchi to'rtinchi fevral kunlarida o'zbekiston respublikasi oliy majlisining senatining yigirma uchinchi yalpi majlisi bo'lib o'tdi ushbu majlisda yigirmata masala shu jumladan sakkizta qonun loyihasi ko'rib chiqildi shular qatorida fuqarolarning va tadbirkorlik subyektlarining huquqlari kafolatlar yanada kuchaytirilishi munosabati bilan o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonuni ham ko'rib chiqilib senat tomonidan ma'qullangan edi ushbu qonun joriy yilning to'qqizinchi fevral kuni prezident tomonidan imzolandi xo'sh ushbu qonun bilan qaysi qonunchilik hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilmoqda qonun bilan o'zbekiston respublikasining mehnat kodeksi fuqarolik kodeksi va soliq kodekslariga shuningdek amaldagi fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonuni hamda o'zbekiston respublikasi savdo sanoat palatasi to'g'risidagi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilishi belgilanmoqda demak uchta kodeks va ikkita qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilmoqda ushbu o'zgarish va qo'shimchalar asosan nimalardan iborat ekanligi haqida ham aytib o'tsangiz amaldagi o'zbekiston respublikasi fuqarolarining davlat pensiyasi ta'minoti to'g'risidagi qonunga kiritilayotgan qo'shimchalarga ko'ra endilikda nogironlik pensiyalari chernobil aesdagi avariya oqibatida uchinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslarga ham to'lanishi belgilanmoqda ilgari nogironlik pensiyalari faqat birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslarga to'lanadigan edi shuningdek oilaning mehnatga qobiliyatsiz bo'lgan a'zolari ya'ni aka ukalari opa singillari bolalari va nabiralari yoshi o'n sakkiz yoshgacha yetib belgilanmoqda ushbu tartib oldin o'n olti yoshgacha yetib belgilangan edi shuningdek o'quvchilar talabalar butun o'qishi davomida 23 yoshgacha boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olishi mumkinligi to'g'risida tartib belgilanmoqda ilgari bu yosh 18 yoshgacha yetib belgilangan edi shuningdek bola parvarishlash ta'tili ta'tilining ish stajiga qo'shiladigan davri 6 yil etib belgilanmoqda ilgari ushbu tartib ko'pi bilan 3 yildan ortiq bo'lmagan muddati ish stajiga qo'shib hisoblanadigan edi shuningdek fuqarolik kodeksiga kiritilayotgan o'zgartirishlarga ko'ra endilikda avtomototransport vositalarini elektron onlayn auksion orqali ijaraga berilganda ijaraga berish shartnomalarini notarial tartibda tasdiqlash talab etilmaydi ya'ni bunda elektron onlayn auksion natijalari bo'yicha rasmiylashtirilgan bayonnomaning o'zi ijara shartnomasi kuchiga ega ekanligi belgilanmoqda bundan tashqari o'zbekiston respublikasi savdo sanoat palatasi to'g'risidagi qonunga kiritilayotgan o'zgartirishlarga ko'ra savdo sanoat palatasiga e, mahalliy xo'jalik shartnomalarida e, yuzaga keladigan force major holatlarni tasdiqlash vakolati berilmoqda bundan tashqari e, soliq kodeksiga kiritilayotgan o'zgartirishlarga ko'ra endilikda o'zbekiston hududiga e, o'simlik yog'i mol qo'y va e, tovuq go'shti tirik hayvonlar va ularni so'yishdan olinadigan mahsulotlar shuningdek muzlatilgan baliq kartoshka kabilarni olib kirish va realizatsiya qilish bo'yicha aylanma ikki ming yigirma birinchi yil o'ninchi oktyabrdan ikki ming yigirma ikkinchi yil o'ttizinchi aprelga qadar qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilishni nazarda tutuvchi o'zgartirish kiritilmoqda ilgari ushbu muddat ikki ming yigirma birinchi yil o'ttiz birinchi dekabrgacha bo'lgan edi albatta bunday o'zgartirishlar xalq manfaatiga va e, yurtimizning ijtimoiy iqtisodiy rivojiga o'z e, samarasini ko'rsatadi degan umiddamiz bugungi mazmunli suhbat uchun sizga kattakon rahmat kelgusidagi e, ish faoliyatlaringizda ulkan muvaffaqiyat va zafarlar tilab qolamiz rahmat sizga Aziz tele tomoshabinlar, siz etv intervyu ko'rsatuvini tomosha qildingiz dasturlarimiz davomida ko'rishguncha xayr salomat bo'ling